Assalomu alaykum qadrli teletomoshabinlar, hurmatli muxlislar. Assalomu alaykum. Yana bir charog'on kun muborak bo'lsin. Barchamiz juma kunining ulug' fazilatlaridan to'liq bahramand bo'laylik. Donolar kim yaxshi niyat eshigini ochsa, Alloh unga 70 ta muvaffaqiyat darvozasini ochadi deyishadi. Azizlar, siz ham bugungi kunni yaxshi niyatlar bilan boshlang va o'zingiz o'ylagandan-da ko'proq yaxshiliklarga erishing. Efirda Oydin Hayot Life. Va o'zingiz bilganingizdek, biz jonli efirdamiz. Sizlarda taklif va savollaringiz bo'lsa, o'zingiz bilgan 71-214-17-79 raqamiga bevosita qo'ng'iroq qilishingiz, 99-487-20-27 raqamining Telegram manziliga o'z fikr mulohazalaringizni yuborishingiz mumkin. Shuningdek, ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizni ham kuzatib borishingizni maslahat beramiz. Hozirdanoq bizni Facebook ijtimoiy tarmog'ida to'g'ridan-to'g'ri efirda tomosha qilishingiz mumkin. Qolaversa, bizni FM 103.1 radio to'lqinlari orqali ham tinglashingiz mumkin. Barcha qulayliklar siz uchun. Siz faqat bizni tomosha qilib, biz berayotgan maslahatlarga amal qilsangiz bo'ldi. Biz sizga xizmat qilishdan baxtiyormiz. Demak, yaxshi niyatlar bilan bugungi dasturimizni boshladik. Tib ilmining sultoni bobokalonimiz Abu Ali ibn Sino sedanaga ta'rif berib shunday degandilar. Sedana tana quvvatini oshiradi, kasalliklar tufayli yo'qotilgan hujayralarni tiklaydi, kishiga xush kayfiyat baxsh etadi. Albatta, biz salomatlik yo'lida yana izlanishdamiz va ilk mehmonimiz bizning doimiy ekspertimiz shifokor valiolog Baxtinisa Azimboyevaga yuzlanamiz. Baxtinisa, assalomu alaykum. Kelibsiz. Assalomu alaykum. Sizni yana sog'lik salomatlikda, yaxshi kayfiyatda ko'rganimizdan xursandmiz. Men ham xursandman. Baxtinisa, mana bugun biz har kuni dasturlarimizda immunitetning mustahkam bo'lishi va uning chora tadbirlari haqida suhbatlar olib boryapmiz. Umuman, inson qaysi yoshda bo'lishidan qat'iy nazar, immunitetning mustahkam bo'lishi va aynan bugungi pandemiya davrida bu juda ham dolzarb masalaga aylandi desak to'g'ri bo'ladi. Shunday emasmi? To'g'ri aytasiz. Bugungi kunda ayniqsa mana shu pandemiya holati har bir insonga immunitet ustida ishlashni dars berdi deb o'ylayman. Chunki bizani organizmimiz anchadan beri biz o'zimizni sog'lig'imizga e'tibor bermay qo'ygandik. O'shaning uchun bugun o'ylaymanki, bundan buyog'iga sog'lom turmush tarzini ustida ishlaydigan bo'lsak, ya'ni jismoniy mashq har kuni yoki bo'lmasa kundalik davomida suv iste'mol qilish qoidalariga rioya qiladigan bo'lsak va yotgan ovqatimizni ratsional ovqatimizda aynan organizmga kerak bo'ladigan xuddi shunday immuniy hujayralarimizga beradigan oziqani to'g'ri ta'minlab beradigan bo'lsak, o'ylaymanki, bizni immuniy hujayralarimiz har qanday bakteriya deysizmi, virus deysizmi, parazit deysizmi, ichimizda biza ko'rmagan jarayon ketadiki, har kuni ular biz uchun kurashadi. Bizni yashashimiz uchun juda ham katta-katta million-million armiyalar ishga tushadi. Har kuni kechgina uxlaymiz, turamiz. Ular esa har doim shay bo'lib ishlaydi. Shunday ekan, keling, bugun immunitet hujayralarimizga ham biz o'zimiz har bittamizga o'zimiz ham yordam beradigan bo'lsak, har qanday kasalliklarni oldini olgan bo'lardik. Juda ham yaxshi. Bugun ham har doimgidek qiziqarli va foydali suhbat bo'lishiga ishonamiz. Demak, hozir lar vaqti, undan so'ng biz sizlarga suhbatda davom ettiramiz. Qadrli teletomoshabinlar, O'zbekiston teleradio kanalida e'lonlar birozdan so'ng ko'rishamiz. Bizdan uzoqlashmang. Aziz muxlislar, tomosha qilayotganingiz Oydin Hayot Live dasturi, biz jonli efirdamiz. Baxtinisa opa, bugun siz bilan sedananing xalq tabobatida tutgan o'rni haqida gaplashmoqchimiz. Demak, so'z sizga. Bugungi kunda ko'pchilikka ayon va men mana shu qora sedana haqida ko'proq ma'lumot berayotganim uchun ko'p insonlar menga telefon qilib, aynan qora sedana haqiqatdan ming dardga shifomi degan savollar bilan murojaat qilishadi va har xil kasalliklarda menga shu shifo beradimi degan savollar berishadi. Xalq tabobatida bu ming yillar, asrlar davomida mana shu sedana yog'idan olingan har xil mana shu tabobatda ishlatilib kelgan. Masalan,
mana shu bizani buyuk Ibn Sino mana shu ustozlarimizni retseptlarida ham mana shu sedana yog'i haqida aytib o'tilgan. Yoki bo'lmasa Gippokrat o'zini retseptlarida ham shifo berish haqida juda ham ko'p ma'lumotlar berilgan. Ayniqsa Ayurveda tibobatida yoki Tibet tibobatida hamma mana shu Sharq tibobatini hammasini ko'taradigan bo'lsak, hammasida shu qora sedananing yog'idan olingan har xil ko'rinishida, ya'ni mana shu o'zini yog' holatiga keltirilmagan urug' ko'rinishida ham chaynab yeyish orqali yoki bo'lmasa yog'ni asal bilan aralashtirib ertalab va kechqurun bu xalqdan o'tib kelayotgan va agar shu narsa kimgadir shifo bermaganda edi bu unutilgan bo'lardi. Shuning uchun men o'ylaymanki, ko'pchilikka mana shunday shifo berishining sababi aynan sharq tabobatida organizmga butun sistemaga qaragandek qarashadi. Aynan masalan, oshqozon hazm sistemasi yaxshi ishlamasa, ikkinchi sistemamiz qon aylanish sistemasi, ya'ni ichakdan qonga so'riladigan makro mikroelementlar va qonning umumiy holati, uning ichki muhiti, endokrin yoki ishqoriy muhitini yaxshi qilib berish ichakka bog'liq. Masalan, ichak yaxshi bo'lmaguncha qonni yaxshi qilish to'g'ri kelmaydi. Har bitta organda esa qon bilan oziqa ta'minlaymiz. Har bitta organga qon bilan ta'minlaymiz. Qora sedananing aynan mohiyati, aynan organizmga qanday shifo berishi xususiyatlaridan biri o'sha mayda qon tomirlaridagi qon aylanishini yaxshilash. Bu birinchi xususiyat. Ikkinchidan, buni yallig'lanishga qarshi timoxinon moddasi bo'lgani uchun yallig'lanishga qarshi xususiyati bor va aynan hujayra darajasida oziqa ta'minlash xususiyatiga ega. Shunda bizani har bitta kasalliklarimizda masalan bronxit deysizmi, plevrit deysizmi yoki bo'lmasa pielonefrit deysizmi, gastrit deysizmi, pankreatit, xolestitit hamma mana shu it degan qo'shimchada bular surunkali kasalliklarning yallig'lanishi hisoblanadi. Aynan bakteriya yoki zamburug' yoki virus nimadir bo'lgani uchun mana shunday yallig'lanish vujudga kelib va u joyda mana shu toksinlarning yig'ilishi antioksidant mahsulotlar berishga to'g'ri kelib qoladi va aynan shu hujayralarning oziqasi yetarli bo'lmagani uchun shu organlarda funksional holati buziladi. Shunday ekan, har bitta organda mikrotsirkulyatsiyani yaxshilash kerak. Har bitta organda bakteriya, parazit yoki virusdan xalos etish uchun immunitetni oshirishimiz kerak. Har bitta kasallikda aynan oziqa hujayra darajasida membrana protektorini yoki bo'lmasam kapillar protektorini, ya'ni yoki bo'lmasam gepatoprotektorini, ya'ni har bitta hujayraning oziqasini protektor degan so'zi oziqa deyiladi. Ana shunday oziqa beradi. Shunday ekan, har bitta kasallikka shifo beradi, lekin insonning sog'lom bo'lishi faqat aynan sedanaga bog'liq emas-da. U bizga oziqa berishi mumkin, yallig'lanishga qarshi berishi mumkin, mikrotsirkulyatsiyani yaxshilaydi. Lekin jismoniy tarbiyani kim qiladi? Har bir inson o'zi qiladi. Kun davomida suvni me'yorda iste'mol qilishi, sog'lig'iga nazoratga olishi, buni kim qiladi? Har bitta inson o'zi qiladi. Yoki bo'lmasa ruhiy holatini nazoratini olib borish kimi qo'lida? Yana bir marta aytaman, har bitta insonni o'z qo'lida. Shunday ekan, sog'lom bo'laman desa, albatta mana shu xalq tabobatidagi har qanday tabiiy o'simliklarning shifo bag'ishligiga ixlosi, e'tiqodi ham har bitta insonni o'zini qo'lida. Shuning uchun bugun bu ming dardga shifo deb aytamiz, tavsiya qilamiz biz shifokorlar. Lekin o'ylayman, har bitta inson o'z sog'lig'iga mas'ul shaxs sifatida o'zini sog'lig'ini ustida o'zi shug'ullanishga to'g'ri keladi. To'g'ri aytasiz, baxtimsiz. Yana bizni tadbirkor ayollarimiz aynan mana shu sedana kuyadori sifatida ham foydalanishar ekan. Bunga qanday munosabat bildirasiz? Kuyadori sifatida ham foydalanadiganlar bor ekan.
Endi bu xalq tabobatida agar har bitta insonning o'zining retsepti bo'lsa kerak deb o'ylayman. Chunki insonlar bir-biriga o'xshamagandek, har bitta xalq tabobatida ishlayotgan yo'nalishda ishlayotgan tabiblar ham bir-biriga o'xshamaydi, yoki shifokorlar ham bir-biriga o'xshamaydi. O'zining hayotida, amaliyotidan kelib chiqib, o'zlariga retsept o'ylab topishi mumkin-da. Men bilaman, sizda ham retseptlaringiz bor. Yosh ko'rinishingiz sababini retseptlar ham bor. Xuddi shunday har bitta insonning o'zining retsepturasi bo'ladi. Ya'ni o'zining sog'lig'iga tanasini qandaydir shifo berishi, qaysidir ozuqani, qaysidir mahsulotni o'ziga tanasiga ma'qul deb bilib va o'shandan shifo olgandan keyin o'shanga ixlos tushib qoladi. Shuning uchun har bitta insonda biz tinglaymiz shifokorlar. Aynan qaysi mahsulotlar o'tmishida ularga yomon reaksiya berganliklarigacha analiz qilamiz va har bitta murojaat qilib kelayotganlarda mana shu o'zining hayot taqdirida qandaydir amaliyotida shunday mana retseptlarini borligiga ham guvoh bo'lyapmiz. Juda yaxshi, rahmat Baxtiniz opa, suhbatimiz juda ham chiroyli bo'lyapti. Ana endi navbatni bizning reklama huquqi asosidagi sahifamizga beramiz. Marhamat. Azizlar, biz hozir Al-Hadaya mahsulot haqida suhbatimizni boshlaymiz. Shu o'rinda hamyurtlarimizga, yurtdoshlarimizga Al-Hadaya kapsulasini tavsiya etaman. Chunki Al-Hadayada qora sedanani sovuq siqim bilan olingan, arab davlatlaridan olib kelingan oliy navli va tarkibidagi tirikligini saqlagan holatda kapsulasi Malayziyadagi halol sertifikatga ega bo'lgan jelatina bilan qoplab va buning organizmga so'rilishida, aynan ingichka ichakda so'rilishiga xususiyatlar saqlagan holatda terapevtik dozaga ega bo'lgan kapsulalar hisoblanadi va buning tarkibidagi vitamin A, vitamin B, vitamin E va shuningdek har xil minerallar, kalsiy, kaliy, magniy, hattoki sink elementlari ham mavjud. Shunday bundan tashqari omega 3, omega 6, omega 9 va tarkibidagi timoxinon moddasi organizmga antioksidant hisoblanadi va antibakterial xususiyatga ega bo'lib, undan tashqari immunomodulyator, immunostimulyator hisoblanadi va organizmdagi har barcha mayda kapillarlardagi qon aylanishi yaxshilagani uchun va yallig'lanishga qarshi xususiyatga ega bo'lgani uchun organizmni hujayra darajasida oziqlantira olgani uchun har qanday kasalliklarda profilaktik qo'shimcha biologik aktiv qo'shimcha sifatida tavsiya etaman. Va bugungi kunda agar o'zingizni sog'lom deb bilgan bo'lsangiz ham shu mahsulot iste'mol qiladigan bo'lsangiz ham jismonan ham ruhan sog'lom bo'lishingiz ayni muqarrar. Juda yaxshi. Rahmat va aziz muxlislar, agarda sizda aynan Al-Hadaya mahsulotini xarid qilish istagi uyg'ongan bo'lsa, hoziroq 71-207-88-86 raqamiga qo'ng'iroq qilishingiz va mutaxassis nutritsiologdan bepul konsultatsiya olishingiz mumkin. Agarda siz Oydin Hayot Life dasturi orqali aloqaga chiqayotganingizni ta'kidlab o'tsangiz, ushbu mahsulot xaridida sizga 30%gacha chegirma ham ajratib beriladi. Mana shu mahsulotni xarid qilganingizdan so'ng albatta sizga yetkazib berish xizmati ham mavjud. Bu O'zbekiston bo'ylab bepul hisoblanadi. Taklif bizdan, tanlov sizdan azizlar. Baxtimizga bugungi ishtirok uchun minnatdorlik bildiramiz. Kuningiz xayrli o'tsin. Salomat bo'ling. Qadrli teletomoshabinlar, dasturimizda qisqa tanaffus, birozdan so'ng ko'rishamiz. Bizdan uzoqlashmang. Rahmat, sog' bo'ling. Azizlar, Oydin Hayot Life dasturi davom etadi. Hurmatli muxlislar, xabaringiz bor, 2020-yil ilm, ma'rifat va raqamli iqtisodiyotni rivojlantirish yili degan nom olgan. Raqamli iqtisodiyot. Pandemiya kutilmaganda bu sohani rivojlantirish suv va havodagi zarur ekanligini amalda ko'rsatdi. Raqamli texnologiyalardan xabardor bo'lish vaqtni, umrni zoya ketkazmaslik uchun g'oyat muhim ekanini angladik. Va afsuski, bu borada ko'p sohalarda yetarli bilim va ko'nikmaga ega emasligimiz ham sezilib qoldi. Mavzuni iqtisodiy taraqqiyot va kambag'allikni qisqartirish vazirligining raqamli iqtisodiyot bo'yicha bosh mutaxassisi Furqat Qurbonov bilan davom ettiramiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xushingiz. Qachon
studiyamizga xush kelibsiz. Sizni sog'lik salomatlikda ko'rganimizdan xursandmiz. Rahmat. Mana yuqorida biz ta'kidlab o'tganimizdek, kutilmagan sharoit raqamli iqtisodiyotni asta-sekinlik bilan emas, juda ham jadallik bilan rivojlantirishimizni talab qilyapti. Mutaxassis sifatida aytingchi, mana shu darajalarga erishish uchun biz avvalambor e'tiborni nimalarga qaratishimiz kerak? Haqiqatan ham 2020 yil kutilmagan bir jarayonlar bilan boshlandi ko'pchiligimiz uchun. Bilasizmi yo'qmi, bu nafaqat iqtisodiy tomonlama, ijtimoiy tomonlama, deyarli inson bilan bog'liq har bir bosqichda, har bir jabhada kutilmagan to'siqlarga ega bo'lib qoldik. Bu shunday bo'lib qoldi. Endi raqamli iqtisodiyot yoki raqamlashtirish bilan bog'liq vaziyatda nima qilish kerak yoki nima tavsiya berish mumkin degan bir fikrga aytish mumkin. Aynan 2020 yilda mart oyidan boshlab bilsangiz, ko'pchilik o'zlari bilmagan holda ta'lim sohasida, to'lovlar sohasida, hatto raqamli, ya'ni onlayn buyurtma qilish nimaligini haqiqatdan majbur bo'ldi va qisqa vaqtda o'rgandi. Bu bir stereotip bor edi. Hali bizga erta, bu qay kimdir xorijga chiqib kelsa, hali bizga erta, masalan, uydan turib xohlagan narsangizni buyurtma berishingiz mumkin. Xoh bu mashina bo'lsin, xoh bu yangi pishirilgan non bo'lsin, kecha kerak bo'lsa, boshqa mamlakatga uchib borish uchun bilet, chipta, uningdek otel, ya'ni mehmonxonalarga nima qilib qaytish hammasini o'sha yerda uydan o'tirib qilsangiz bo'lardi. Bizga aytganimizda hali erta deb tushunishardi. Lekin mana shu qisqa vaqtda haqiqatan ham bizni xalqimiz, bizni insonlarimiz buni uddalay olishlarini o'zlari isbotlay oldilar, o'zlari amin bo'ldilar. Asosiy muammo shunda ediki, yana shu stereotip nimada qolgan? Hali biz tayyor emasmiz. Yo'q. Biz odamlar, xalqimiz doimo tayyor bo'ladi. Faqat to'g'ri yo'l-yo'riq ko'rsatishimiz kerak. Tizimli yo'l-yo'riq ko'rsatsak, hammasi yengil bo'ladi. Jo'nash. Furqat aka, biz bundan buyon boshqacha hayot tarziga ko'nikishimiz lozim. Bunda har birimizdan nimalarni o'rganish talab qilinadi deb o'ylaysiz? Birinchi navbatda qo'rquvni yengish kerak. Nima desam bo'ladi? Asosan yoshlari hurmat yoshida yetganman, nafaqadagi yoshlar, hurmatli onaxonlar, otaxonlar raqamli iqtisodiy, ya'ni kompyuter, mobil telefon, Androidlarda orqali mobil ilovalar orqali xarid qilish, pul o'tkazmalari, mana bu elektr energiya, kommunal to'lovlarni qilishda nevaralariga, o'g'illariga aytishadi, qo'rqmasdan kiraveringlar. Kiraveringlar, bu pul ketib qolmaydi, qo'rqmanglar. Kiringlar, ko'rsatadi, yozib olinglar daftarga, kiringlar, o'zingiz kiring. Bu o'sha yerga borib, asangizni buzib, navbat ko'p. Bu borishingizda o'z asabingiz buzilib qolgan bir nima bo'ldi. Ya'ni stereotipda o'shlarni oldini olish uchun, ya'ni kamroq kontakt, ya'ni inson omili bilan bog'liq narsani raqamlashtirish chetga suradi. Bu siz uydan o'tirib, o'zingiz to'g'ridan-to'g'ri pul tranzaksiyalari, transport bo'ladimi? Masalan, metroda ham hozir bilasizmi, jetonlar yo'q, kartochkalar chiqdi. Elektronli. Bu asosiy tatbiq etilaveradi. Faqat shu qo'rqmasdan buni o'zingizni sinab ko'ring. Siz qilmasangiz hech kim qilmaydi. Tushunyapsizmi? Raqamlashtirishda alda bo'lmaydi. Bu pul o'tkazmangiz boshqa turadi. Buni alda bo'lmaydi. Bu chek emas, yo'qolib qoldi, uyga yo'qoldi. Turadi bu. Telefoningizdan yo'qolsa ham nimaga tursangiz ham aytib berishadi buni. Bu turadi. Shuning uchun harakat qilish kerak, qo'rqmaslik kerak. Faqat aka, menimcha ko'pchilik insonlarimiz, ayniqsa yosh katta insonlarimiz bu pul o'zingiz aytganingizdek yo'qolib qolishi mumkin yoki kimdir o'g'irlab qo'yishi mumkin. Masalan, bir hacker degan bir soha vakillari bor. Ular o'sha pulni o'g'irlash yoki birovning hisob raqamiga kirish kabi maxsus yo'llarni bilib, ko'pchilikni cho'chitib qo'ygan bo'lishi mumkin, qo'rqitgan bo'lishi mumkin. Shuni eshitgan insonlar ham aynan mana shu tizimga o'tishga yoki shundan foydalanishga qo'rqishi mumkin. Gapingiz jonli, o'rinli. Bilasizmi? Tajriba degan narsa bor-da. Inson o'zi yoshligidan yurgan yurishdan oldin nima qiladi? Yiqiladi, yig'laydi. Babir yuradi, yurib ketadi. Velosiped haydaysizmi, mashina haydaysizmi, qo'rqasiz. Tajriba xatolar orqali, yiqilib, nima qilish orqali keladi. Bu aytganingiz masalan pul. To'g'ri, pulni yetish nima ehtimol nimasi bor, ehtimolli vaziyati bor. Bu yoshirish kerak emas. Lekin sizda tajriba bor-ku. Kimdir nima qiladi? Masalan uydagilar agar tushunmagan taqdirda ham maslahat beraman, o'qish. O'sha masalan mobil nima orqali sal qiynalishadi yosh kattalar haligi ko'rsatmalarni, instruksiyalarni o'qishga, lekin o'qib ko'rish kerak.
Notanish nima keladi masalan? Nimalarga kimlarga javob bermaslik kerak? Notanish o'zi keladi, men sizga yutdingiz, g'olib bo'ldingiz, shu raqamingiz yozib boring. Bir marta aytib qo'ylsa bo'ldi. Hozir aytish kerak. Xo'p, mayli, rahmat. G'olib bo'lgan bo'lsam, hozir men kelinimdan, o'g'limdan, navaramdan so'rab ko'ray. Ular bilardi, men raqamini bilmayman degan raqamni. Ish bo'ldi. Shunga asta sekin o'rganishadi, lekin yana aytaman, qo'rqmaslik kerak. Sababi keyingi umrimiz, keyingi hayotimiz xohlaysizmi yo raqamlashtirishni o'tadi. Tushunarli. Va Furqatjon, hozir mana kelajak haqida qisqa bo'lsa ham gapni boshladingiz. Mana yangi o'quv yili boshlandi va xabarimiz bor, bu yil o'sha pandemiya sabab o'quvchilar, abituriyentlar kasb tanlash borasida ham biroz bir qiyinchiliklarga ikkilanishlarini oldida to'siq bo'lib chiqdi. Aytingchi, mutaxassis sifatida umuman o'sha zamonning rivojlanishini kuzatayotgan bir faol inson sifatida aytingchi, yaqin kelajagimizda qaysi kasblarga bo'lgan ehtiyoj, talab kuchayadi-yu, qaysi kasblardan endi voz kechish davri yetib keldi? Qiziq va qiyin savol berdingiz. Sababi men o'zimning shaxsiy fikrimda aytaman. Bilasizmi, inson omili bilan bog'liq faktorlar bor, ya'ni kasblar borda. Ular hech qachon o'lmaydi. Ular shundayligicha qoladi. Bu san'at. Tibbiyot qismi. Sababi musiqa, kechirasiz, men oddiy operatorlik ishi ham. Raqamlashtirish mumkin, robot hozir shunaqalarni ko'rdim, har xil rakursdan nima qiladi, lekin insonning mental kayfiyatini beradigan inson tushunadi. Uni robotga programmalashtirish qiyin. Keyin ranglarni operator o'zining ko'zi bilan ko'radi. Yoki mana sizning soqangiz. Deylik, soqangizni ovoz orqali boshqarish mumkin. Ovoz orqali ko'rmaydi, boshqarish mumkin, lekin yana shu inson faktori bor, ruhiyat, mental. İnsan, insan bilan suhbat chog'ida ochiladi. Rassomchilik, musiqa san'ati. Lekin ayrim kasblar bor, men o'zim kuzatishim, o'qigan natijalarim ko'richa qisqaradi. Masalan, o'zimizni mamlakat top qarasak, bizda haqiqatdan men o'zim ko'rishim yuristlar juda ko'p. Aksincha, mana COVID paytida bilasizmi, shuncha tibbiyot xodimlarini chiqaramiz, tibbiyot xodimlari yetmay qoldi. Buni boshqa sabablari ham bor, keyin o'qib o'rgandim. Aniq fanlar bo'yicha mutaxassislarimiz kam. O'sha raqamlashtirishga ham IT sohasi, aniq fanlar, matematika, fizika, boshqa fanlarni fundamental bilish kerak, o'rganadigan. Lekin bizda qiziq. Bilasizmi, hozir dunyoda eng boy kompaniyalarda, eng boy holdinglarda moliyaviy menejer qaysi millat vakillari? Hindistonliklar. Sabab ular hech kim o'rganishni xohlamagan, eng qiyin deb bilgan aniq fanlar fizika, matematika, ximiya, biologiyani fundamental fanlarni o'rganib, shu orqali moliyaviy boshqarishni qo'lga oldilar va hozir kunda moliyaviy menejer qaysi millatni tanlash kerak deganda Hindiston deganda ikkita variant bo'lsa ham baribir Hindiston kerak. Shuncha men nima qilaman, shunga e'tibor berish kerak baribir. Farqadagi hozirgi sharoitdan kelib, siz fikrlaringizga bir fikrim kelib qoldi. O'sha qo'rqmaslik kerak. Mana shu uyda turib, ko'p narsani xarid qilish, savdo qilish kerak bo'lsa, o'sha chet elga chiqmoqchi bo'lsa, biletlarni, chiptalarni xarid qilish. Endi bizni o'zimizni sohadan kelib chiqadigan bo'lsam, o'zim O'zbek milliy qo'rchoq teatrida faoliyat yuritaman aktyorlik lavozimida. Biz yaqinda festival o'tkazdik. Bu festival har 2 yilda o'tkaziladi. Bu 12-chi Respublika qo'rchoq teatrlarining an'anaviy ko'rik festivali edi. Biz har doim o'sha festivalni butun teatrlar kelib, u yerda 500-600 aktyorlar, ijodkorlar yig'ilib o'tkaziladigan festivaldi. 2-3 kun davom etardi bu. Bu yerda ko'p odam to'planardi. O'sha bayram kayfiyatida o'tkazar edik. Lekin tarixda birinchi marta bir o'ziga xos yangilik desak ham bo'ladi. Tarixda birinchi marta biz mana shu festivalni O'zbekiston Respublikasi Madaniyat vazirligi bilan birgalikda O'zbek milliy qo'rchoq teatrining bir ruh ijodkorlari, ustozlar bilan mana shu festivalni onlayn tarzda o'tkazdik. Hamma uyda o'tirgan holatda festival bo'ldi. Bu tarixda birinchi marta. Albatta bu oson bo'lmadi, lekin aytganingizdek, insoniyat moslasa shu narsani qilsa bo'lar ekan, harakat qilsa bo'lar ekan. Bu ham bir o'ziga xos jarayon ekan. Buni ham o'ziga yarasha gashti bor ekan. Albatta, Oxidjon, nima desam bo'ladi? Keling, mana hozir sentyabr oyi. Fevral oyida ko'pchiligimiz birdaniga maska taqib yurishni xayolimizga keltirgandik kun bo'yi. Kechirasiz, agar bir kun taqqandan keyin bu yo to'g'ri kelmaydi. O'shanda ham bilsangiz, shamollaganda kimdir agar to'q kirgan, nima qilmay yuqtirmagan desa, o'shunda ham qiynalib oddiy holga aylanamizki taqib. Shuningdek aytganingizdek, bu video konferensiyalar, Zoom, boshqa platforma orqali qilish oddiy holga aylandi. Ta'lim sohasida nimada
tayyormiz. Tayyormiz deganim, masalan, hozir aytasizda, aytish fikr kelishi mumkin, viloyatlarda, qishloqlarda internet yo'q-ku. Xo'p, mobil orqali telefon qilyapsiz. Mobil orqali o'zgi yaxshimi yomonmi? Aloqa ustasi bor. Hozir ko'rmasangiz ham, keyinchalik YouTube orqali, boshqa platforma orqali ko'rsangiz bo'ladi. Bu bilim olish deganda faqat online live nimasi emas, keyinchalik ham ko'rsa bo'ladi, o'chib qolish mumkin, texnik nosozliklar bo'lishi mumkin, lekin o'rganish mumkin. Bu imkoniyati yo'q degani emas. Men qo'shimcha qilib aytaman, bundan 20-30 yil ilgaridagi talabalarga qaraganda hozirgi talabalarga ancha oson. Kutubxona, telefon oddiy telefon nimaga aylandi? Bu kutubxona ham, bu maslahat go'yam, bu dam oluvchi ham, bu musiqa, kino, xohlagan ma'lumot olasiz. Faqat to'g'ri foydalaning. To'g'ri deganim, qo'rqmasdan foydalaning. Bu siz uchun yaratilgan. Bu portlamaydi yoki zararli. Yo'q, foydalaning. Yaxshi ma'noda to'g'ri foydalaning. Bo'ldi. Tushunarli. Furqatjon, mana shu pandemiya ham juda ham ko'p sohalarda bizni kamchiliklarimizni yaqqol tashqariga chiqarib qo'ydi. Atrofni kuzatib turib xulosalar qildik. Yo'qotganlarimiz bo'ldi, vaksincha topganlarimiz ham bo'ldi. Mana shu sharoitda siz o'zingiz qanday xulosalar qildingiz? Nimalarni ko'rganingizda bir xursand bo'lasiz, kayfiyatingiz ko'tariladi-yu, aksincha nimalarga ko'zingiz tushganda afsuslanib bir qandaydir o'ziga xos hislar o'tadi ko'nglingizdan? Yaqinda bir nima o'qib qoldim, yaqin degan 2-3 kun oldin. Aynan shu COVID-19 afsuski bizni yurtimizda, vatanimizga juda ko'plab tajribali shifokorlarni olib ketishiga sabab bo'ldi. Bu dahshat bu. Soni dahshat sabab bitta shifokorni o'qishi 10 yil vaqt ketadi. Uni tajriba to'plashiga 5 yil ketadi, 15 yil vaqt. Bitta shifokor bu bilasizmi, inson taqdiri bilan bog'liq bu mutaxassis. Bu juda bahosi yo'q. Nimada soha. Lekin juda ham ko'plik ana shu nimalar xudo shifokorlarimiz xalqimizga yordam beramiz deb nima qilib afsuski shunaqa bo'lib qoldi. Va juda men sevgan san'atkorlar, aktyor, aktrisalar kutilmagan, eng gullagan, endi mana nima desam bo'ladi, hali o'zini haqiqiy rolini o'ynayman degan aktrisalarimiz, aktyorlarimiz afsuski shunday bo'lib qoldi. Ya'ni aytmoqchiman, ko'p qadrli deb bilgan narsalar afsuski arzimagan narsa ekan. Yaxshi narsa bu bilim, yaxshilik, shogird qoldirish, balki bir narsa yozarsiz, yo'l qurarsiz, ko'prik qurarsiz, daraxt ekarsiz, hech bo'lmasa yaxshi gapirarsiz-da. Kutilmagan, hech kim kutmagan, fevralgacha hayot umuman boshqa edi dunyo bo'yicha. Aynan bizda. Tushunasizmi? Kardinal o'zgarish bo'ldi. Inson ichida havas quyurgan narsa asli havas emas ekan. U bir deylik kichik orzu ekan. Havas bu aslida yaqinlaring bilan ko'rishing, sog'liging, uyinga kelib uxlashing, bemalol ishingni sevishing, sog'liging, yashashing hayotda o'zi bir mo'jiza ekan. Shuni tushundim. To'ppa-to'g'ri Furqat aka, nafaqat bizda balki bu butun dunyoda shunday ahvol kechdi va kechmoqda. Furqat aka, aytingchi, mana endi hali so'zimiz avvalda aytib o'tdik, 2020 yilni raqamli iqtisodiyot ilm ma'rifat va raqamli iqtisodiyotni rivojlantirish yili deb nom berildi. Mana shu yilda qilinayotgan ishlar ko'lamidan ko'nglingiz to'layapti, nima deysiz? O'zim shu sohada yaqinlashib boshlaganim uchun aytishim mumkin. 2018 yildan 2020 yillar orasida kamida 8ta rasman, shulardan 8ta, shulardan 5tasi prezident qarorlari, 2ta prezident farmoni va 1ta vazirlar mahkamasining qarori chiqdi. Aynan raqamlashtirish, raqamli iqtisodiyot bo'yicha, elektron hukumat bo'yicha. Shunasmi yo'qmi? Masalan, oxirgi yillar chiqqan qarorlardan biri 4699 sonli qarorlarda raqamli iqtisod va elektron hukumatni rivojlantirish to'g'risidagi chora-tadbirlar to'g'risidagi qarorda juda ham hamma sohani, transport, madaniyat, ma'rifat, ilm, ham raqamli iqtisodiyot hammasini o'z ichiga olgan chora-tadbirlar bor. Chora-tadbir deganda oddiy ko'rinishi mumkin, har bir chora-tadbir bu tizim, raqamli bir platforma yaratish, tizimli bir ishlab ketadigan mexanizm yaratish. Uni har bir bosqichma-bosqichni yo'l xaritasida qaysi vazirlik, qaysi davlat tashkiloti muddati bilan berilgan. Birinchi bosqichda shuni qilasizlar, kelishilib. İkinci bozkuş, yani vazirlikler, boshqa tashkilot kelishib shuni qilasizlar, o'shuning tashkilotda ishga tushadi. Katta ishlar, katta loyihalar bo'lyapti. Hozir sizga ko'rinmasligi mumkin. Men ichida yurganimcha aytish mumkin. Bu ishga tushgandan keyin bo'ladi. Mana arzimaga aytdim-ku, metrodagi yoki boshqasi. Bora-bora pullar. Hammasi raqam, elektron kashyulyok, hammasi. Ya'ni siz nima desam bo'ladi?
kolma kol alıgı hazır gelirken infeksiyon virüs beradıgın ki baş kanasını kıladıgın şart bu müydü? Uyda oturup, koçta oturup ağzaki buyruğu bir telefonunuzga o'zingiz to'lov qilishingiz mumkin, nima qilishingiz mumkin. Shularga boryapti. Keyinchalik ta'lim sohasida aytdim, hozir yaxshi nimalar yo'lga qo'yilgan COVID-19 ning o'zi kutilmaganda bu jarayon tezlashtirib bo'ldi. Hozir tajriba to'pladik. Sizlar sohalaringizni aytadigan bo'lsak, yaxshi bitta nimalar loyihalar ko'z tutilgan. Aynan raqamli texnologiyalarni nima qilib sizlarga xarid qilib qo'yish bo'yicha ko'p narsalar bor. Faqat bosqichma-bosqich. Shuning uchun o'ylashingiz mumkin, hozir ko'zga tashlamayapti raqamli iqtisod 2020-yil. Yo'q. 2 yil ichida 2021-yilda ko'plari ishga tushadi. O'shundan keyin o'zingiz amin bo'lasiz. Tushunarli. Va Furqatjon, mana yuqorida siz ham aytib o'tdingiz, endi hayot avvalgidek, aytaylikki, 20-yilning 2020-yilning fevraligacha bo'lgan hayot endi orqaga qaytmasligi haqida mutaxassislar ko'plab gapirishyapti. Men o'zimga ham mutaxassisligim soham bo'yicha ko'pchilik murojaat qiladi. Qachon oldingi hayotimizga qaytarkanmiz? Men o'sha paytimdagi va muxlislarimizga mana shu fursatdan foydalanib, keling endi biz o'sha 2020-yilning fevral oyigacha bo'lgan hayotimiz orqaga qaytmasligi, juda ham ko'p sohalarda o'zgarish bo'lishi haqida hozir qisman aytib o'tdingiz. Bu sohada mana bunday, bu sohada mana bunday. Va ana shu yangicha hayotga yoshimizdan qat'iy nazar, o'zimizni tayyorlash uchun albatta o'qishimiz kerak, yangiliklardan xabardor bo'lishimiz kerak. Yana undan tashqari ana shu ruhiy holatimiz, ya'ni biz yangiliklarga qo'rqmasdan yuqorida siz aytmoqchi tajribani oshirish nuqtai nazardan biz yoshlar ana shu yoshi katta avlod uchun yana qanday yordamlar berishimiz mumkin deb hisoblaysiz? O'zi raqamlashtirish internet paydo bo'lgandan keyin dunyo keskin o'zgarib ketdi. Qaysi ma'noda tezlashib ketdi. Oldin endi bitta narsa chiqsa, odamlar endi moslashmadi. Gram plastinkadan keyin DVD'lar chiqdi asosida. DVD'ga xalq yosh kattalar endi joylashib, o'rganib, moslashib bo'lguncha ular ishdan chiqdi, fleshka, oddiy raqamlashtirish hamma chiqdi, o'zi fleshkani ham ishlatishmaydi. Hammasi telefonda o'zida nima qilib. Aytmoqchi bo'lganim, siz parashutdan sakraganmisiz? Yo'q hali. Lekin orzu qilaman. Bilasizmi, orzu qilasiz, bu yaxshi. Kimda ko'pchilik qo'rqadi. Lekin ishonasizmi? Bir hafta, 10 kun ichida sog'liq ko'tarsa, yurak ko'tarsa, o'zi bunga tayyor bo'lish mumkin. Yaxshi mutaxassisman. Bir hafta, bir oydan keyin, mayli 40 kun. Men o'z ko'p bilan aytdim, 40 kundan keyin xohlagan inson yoshidan qat'iy sakra oladi. Faqat yaxshi mutaxassis instruktor o'rgatadi. Xuddi shuni mashina o'rganish, haydash ham yaxshi ma'noda. Xuddi shunday boshqa kasbni qilish ham. Sababi siz uchun masalan mo'jiza deb nimani tushunasiz? Bitta misol ayting. Men hayotni o'zi hozir siz bilan gaplashib turganimni o'zi mo'jiza deb. Rahmat. Sababi siz bilan menga o'xshab raqamli iqtisodiyot bo'ladimi, raqamlashtirish bo'ladimi, robot texnika bo'ladimi, siz bilan bizga o'xshagan insonni robot yaratish mumkin, lekin bizning ruhiyatimizni berib bo'lmaydi. Shuni o'zi mo'jiza. Aytmoqchi bo'lganimki, mana shu siz bilan bizning suhbatimizdan agar robotga aytadigan bo'lsak, robot ishonmaydi. Qanday qilib odam ikkita suhbat qiladi, zerikmaysizlarmi? Lekin shunday robotni yaratganda biz uchun bu mo'jiza bo'lib ko'rinishi mumkin. Lekin o'sha odamni yaratgan inson avtor o'sha robotni so'rasa, qanday yaratdingiz savol deyman, buni bilaman sxemasini. Ya'ni aytmoqchi bo'lganimki, ko'pchiligimiz hayotda iloji yo'q, bo'lmaydi, mo'jiza deb ishonadigan narsangizni o'zi oddiy tajribadir. Asta-sekin o'rganamiz. Asosan birinchi navbatda qo'rqmaslik kerak. Qo'rqmaslik kerak deganimizda o'zi ham bir psixologik nima bor-da, qo'rqmaysa qo'rqadi. Hayajonlanmaysa hayajonlanadi. Teskarisi bo'ladi. Ha, o'zingizga ishoning. Chunki inson o'ziga ishongan, ishonsagina hammasiga erishish mumkin. Yana shu o'rinda qo'shimcha qilish mumkin. Furqatjon, biz bilamiz, yoshi katta, tajribasi, hayotiy tajribasi katta insonlar bizga har doim ibrat bo'lishadi. Lekin aynan mana shu sohada biz yoshlar kattalarga ibrat bo'lishimiz kerak. Qaysi ma'noda? Ko'pchilik yoshi katta odamlarni shu internet haqidagi yoki o'sha telefonlar haqidagi fikrlari salbiy, chunki ular o'ylashadiki, internet sahifalarida faqat zararli yoki bizni milliy urf-odatlarimizga qarshi bo'lgan axborotgina bor degan bir tushuncha bo'lgancha ular o'zlarini ham uzoqroq olib, farzandlarini ham iloji boricha uzoqroq saqlashga harakat qilishadi. Aksincha biz ota-onalar masalan ertayu kech qo'limizda telefon bo'lib, yonimizda o'tirgan buvajon, buvijonlarning savollarini eshitmay qolishimiz ham ularda salbiy fikrni uyg'otishi yoki farzandlarimiz ertayu kech ko'zlarini qizartirib, ekranlar qarshisida o'tirish ham katta yoshdagi insonlarda bu narsadan uzoqlashtirish fikrini, istagini uyg'otib qo'yadi va shu o'rinda
biz yoshlar endi o'sha buvajon buvjonlarimizni ularni telefonlarga almashtirmayotganimizni mana bu texnologiyalarni ham ularga foydasi ko'pligini ibratimizda ko'rsatsak agar men o'ylaymanki yoshidan qat'iy nazar har birta buvajon buvjonlarimiz bu narsaning afzalligi ishni osonlashtirish vaqtimizni tejash kabi imkoniyatlarni berganini tushunib oshno bo'lishlari oson bo'lsa kerak. Nurmaxon juda ham ajoyib ta'rif berdingiz. Bilasizmi, pichoq, uyimizda hammamiz pichoq bor. Aytgan narsangiz pichoq o'rinda ko'rsatish mumkin. Pichoq orqali ovqat qilishimiz mumkin. Pichoq orqali non kesishimiz mumkin. Pichoq orqali ko'p narsa qilinadi. Foydali. Jarrohlik operatsiyasi qilinadi, boshqa qilinadi. Lekin pichoq orqali odamga zarar yetkazib qo'yishi mumkin. Gap pichoqda emas, gap pichoq kimning qo'lidaligida. Tushunyapsizmi? Aytgandek o'sha mobil telefon kim qanday foydalanishiga to'ppa-to'p. To'g'ri yo'l kattalar aytish kerak, asosan o'qisin. Yosh kattalar ham yotib o'qisin degani bu ko'z charchatish mumkin yosh kattalar. Lekin asosiy o'rgansa bo'ladi. Hozir bilasizmi, yaxshi nimalar programmalar, ko'z charchatmay o'qiydigan programmalar bor chiqqan. Ko'rish kerak, o'rganish kerak. Ular bir kirib ketgandan keyin yosh kattalar sizga bermaydi telefonni. O'zlar o'zlari bilan o'zlari qoladi. Siz topolmaysizlar. Faqat ko'rsatib bering bo'ldi ularga. Va faqatcha umid qilamiz, biz yaxshi bilamiz. Oyda hayot live dasturining o'sha yoshi katta, o'sha muxlislarimiz juda ham ko'p. Ular bizga ko'proq qo'ng'iroq qilishadi, xabarlar yollashadi, minnatdorlik bildirishadi. O'ylaymizki, bugun siz bilan bo'lgan suhbat ularda mana shu jarayonga ham, hayotning yangi bir kirib kelgan omiliga ham qiziqishni uyg'ota oldi. Dasturimizdan so'ng ular nabiralarini, farzandlarini chaqirib, "Kel, menga ham shuni o'rgatgin, buni foydali tomonlarini ko'rsatgin" degan tilak paydo bo'ldi deb ishonamiz. Farhod aka, katta rahmat. Siz bilan suhbatimiz bugungi va yaqin kelajak hayotimiz uchun ham muhim ma'lumotlarga ega bo'layapmiz, kerakli bo'ladigan. Sizga katta rahmat. Siz bilan bo'ladigan suhbatlarni biz kutib qolamiz. Albatta, keyingi dasturlarimizda ham sizni taklif qilamiz. Va qachon biz bilamiz so'z isboti bilan. Ana shu siz va'da qilgan 2021 yildagi o'sha loyihalar oldimizga qo'ygan, sizning sohangiz vakillari oldiga qo'yilgan vazifalarni bajarib, bizga amaliy tarzda mana shu darslarni ko'rsatib, o'ziga xos bir hisobot uchun ham yana mehmonimiz bo'lasiz degan umiddamiz. Albatta. Salomat bo'ling. Ishlaringizga omad. Rahmat, salomat bo'ling. Qadrli muxlislar, bizda qisqa tanaffus. Birozdan so'ng ko'rishamiz. Aziz muxlislar, tomosha qilayotganingiz Oyda hayot live dasturi. Biz davom etamiz. Multfilmlarni yaxshi ko'rmaydigan odam bo'lmasa kerak. Kattami, kichikmi, barchamiz jajji qahramonlar ishtirokidagi multfilmlarni mazza qilib tomosha qilamiz. Biroq barcha multfilmlarni ham qiziqarli va tomoshabob deb ayta olmaymiz. Bu borada ayniqsa bolajonlarimizning o'ziga yarasha talablari bor. Xo'sh, ular qanday multfilmlarni yoqtirishadi? Yaqinda multiplikatsion filmlar studiyasi ijodkorlari xayrli ishga qo'l urishdi. Ular mehribonlik uyidagi bolajonlar uchun multfilmlar kechasini tashkil etishdi. Kichkintoylar uchun esda qoladigan ajoyib tadbir, ijodkorlar, soha mutaxassislari, animatorlar uchun foydali tajriba ham bo'ldi. Mavzuni navbatdagi mehmonimiz multiplikatsion filmlar studiyasi ishlab chiqarish bo'limi boshlig'i Odilxo'ja Mahamadov bilan davom ettiramiz. Odilxo'ja, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Ko'rganimizdan xursandmiz. Aytingchi, mana shu multfilmlar kechasini tashkil etish g'oyasi kimdan chiqdi? Bundan ko'zlangan asosiy maqsad nima va nimalarga erishildi? Tashkillashtirish masalasiga keladigan bo'lsa, birinchi bo'lib o'sha O'zbek kino milliy agentligi rahbariyati tomonidan tashkillashtirildi. G'oya ham aynan shu joydan chiqdi. Maqsad bo'lsa, o'sha bolajonlarni kichkinagina bolajonlarni yuzida qanaqadir bir tabassumni ko'rish edi o'zi aslida. Xursand qilish, ularning kayfiyatini ko'tarish, qanaqadir bir motivatsiya berish ma'nosida edi va maqsadimiz. Bu ular menimcha uddaladik. Juda xursand bo'lishdi. Yaxshi, mazza qilib, o'ynab, kulib. Endi o'tta nafaqat bu tadbirda o'sha O'zbek multfilmlar studiyasi tomonidan ishlab chiqarilgan multfilmlar qo'yildi, balki multfilmlardan tashqari boshqa yo'nalishlar bo'yicha ham bir ko'ngilochar yashil zona qilindi. O'tta imni o'sha multiplikatsiya ishlab chiqaradigan animator rassomlar kelib, ular bilan hamkorlikda multfilm ishlab chiqarish to'g'risidagi bo'lgan anaqalar
fikr g'oyalar almashilindi, bolajonlarga o'rgatildi ularga. Keyin sevimli qahramonligi nimadan iborat, qanaqa qaysi qahramonlarni, multfilm qahramonlarni yaxshi ko'rishadi. O'shalarni qanaqa qilib oson va yengil o'zini yoshiga mos bo'lgan holda chizib bilish o'rgatildi. Keyin animatorlar hozir o'sha multfilm qahramonlarini, o'sha odam hozir juda ommalashib ketdi. Qahramonlarning kiyimini kiyib olib odamlar yuribdi. Juda ko'p, taxminan adashmasam bir 15 ta 20 tacha animatorlar taklif qilindi. Bolalar bilan o'sha yerda o'ynab haqiqatan bir juda mazza qilib ketishdi. O'zimiz ham tashqaridan turib kuzatdim, da qaraganda hamma xursand, hamma zo'r. Bolalar xursand bo'yapti, yoqyapti. Qanaqadir yoqimli taassurot bo'ldi. Demak, ko'zlangan maqsadga yetildi. Ularni xursand qilishmoqchi bo'lgansizlar, albatta ular xursand bo'ldi. Juda yaxshi. Va Odilxo'ja, mana o'zingiz ta'kidlab o'tgan bolalar bilan bo'lgan muloqot, ularni fikrini eshitish natijasida xulosalar qildik deyapsiz. Demak, bizning bolajonlarimizga bugun qaysi mavzudagi multfilmlar ko'proq yoqar ekan, ularni ko'proq nimalar qiziqtirar ekan? Endi to'g'risini aytadigan bo'lsam, bolalarni o'sha tashqaridan kuzatganimizda sraz hammasi birinchi bo'lib Gollivud tomonidan ishlab chiqarilgan multfilm qahramonlariga mingga qarab yugurib ketishdi. Endi ma'lumki, o'sha yerda Chelovek-pavuk yuribdi, O'rgimchak odam, keyin boshqa multfilm qahramonlari yuribdi. Hamma bolachalar ko'pchilik o'shalarning oldida o'ynab, anaq qilib. Endi bundan xulosa qilish qilyapmanki, demak, hozirga o'sha Gollivud tomonidan ishlab chiqarayotgan multfilm qahramonlari hozir yoqyapti. Endi shaxsan mana ham farzandlarim o'sha Gollivud tomonidan ishlab chiqarilgan multfilmlarni ko'proq ko'rishadi uyda. Lekin Odilxo'ja, bu sizning soha vakillari uchun, sizning sohangizda xizmat qilayotgan odamlar uchun yaxshi ko'rsatkich emas nazarimda. Bu qandaydir bir signal bo'lib xizmat qilgan bo'lish kerak. Albatta, albatta, yaxshi ko'rsatkich emas. Endi buni sababi bor, buni sabablari. Sabablari haqida ham to'xtaling. Nima uchun bizning multfilmlarimiz o'zi aslida multiplikatsion filmlar dunyo bo'yicha juda ham katta mavqega ega. Lekin biz o'zimizning milliy multiplikatsiya haqida bunday deya olmaymiz. Buning sabablari nima? Balki mablag' yetishmasdir, balki mutaxassislarda qandaydir bir yetishmovchilik bordir. Marhamat. Mutaxassislar borasiga keladigan bo'lsa, juda ham iste'dodli mutaxassislarimiz bor o'zimizda ko'p. Afsuski, ulardan qo'lidan juda ham yaxshi ish keladigan mutaxassislarimizning ko'pchiligi O'zbekistondan chiqib ketishdi. Albatta, kam. Demak, o'sha mutaxassislarni o'sha daromadi kamligi uchun ular majburan chet ellarga ketishyapti demoqchisiz. Da, ko'pchiligi Rossiyaga ketishdi, Ukrainaga ketishdi. Men bilgan mutaxassislar daromadi kamligi uchun chiqib ketishdi. I keyin multiplikatsiya sohasida hozir bizda aynan O'zbekistonda oxirgi paytlarda oqsoqlanish bor, ya'ni ishlab chiqarish nestabilni. Ishlab chiqarish to'liq 1 yilda 12 oy bo'ladigan bo'lsa, 12 oy yo'lga qo'yilmagandi. Mutaxassislarga nima kerak? Mutaxassislar 6 oy ishlab qolgan 6 oyini keyingi proyekt to badiiy kengashdan o'tib, pul tushgungacha kutib o'tira olmaydi-ku. Oilasi bor, bolachaqasi bor, ro'zg'or qilish kerak, boqish kerak. 6 oy ishlaydi, 6 oy keyingi proyekt kutadi. 6 oy ishlaydi, 6 oy keyingi proyekt kutadi. Taxminan aytayotmandim, men endi to'chni 6 oy emas-ku. Mana mana shunaqa ishlab chiqarishni to'liq yo'lga qo'yish kerak. I keyin to'liq yo'lga qo'yganimizdan keyin haligi o'zini ishini ustalariga, mutaxassislariga stabilnost, ya'ni o'sha aniq rejani reja bilan ta'minlash kerak. Agar o'sha stabilnost yo'lga qo'yilsa, ham moliyaviy taraflama, ham ishlab chiqarish taraflama, ma'lumki mutaxassislarni ushlab tura olamiz. Ular ishlaydi, ishlagandan keyin samara ijobiy bo'ladi. Juda yaxshi. Umuman olganda o'zbek multfilmlari deganda biz bolaligimizda ko'rgan multfilmlar Zumrad, Qimmat, Urtoqmoq, Egri va To'g'ri, shunga o'xshash multfilmlar xayolimizga keladi. Hozir 21 asr, hali aytib o'tganimizdek, bolalarning qo'llarida smartfonlar, telefonlar, ular bemalol internetga kira olyapti, bemalol o'zlari yoqadigan multfilmlarni, videoroliklarni tomosha qilyapti. Ularni jalb qila oladigan bir multfilmlar chiqarish yoki taqdim etish niyatlaringiz bormi? Rejalar qanaqa? Rejalar mana 2020 yilda juda katta prorif именно multfilm sohasi bo'yicha rahbariyatimiz O'zbek kino milliy agentligi rahbariyati tomonidan juda yaxshi xulosalar, keyin rejalar tuzildi. Bu multfilm o'zi aslida oson ish emasdi. To'g'ri. Xabaringiz bo'lsa, bitta 10 minutlik multfilmga deyarli 1 yil vaqt ketadi. To'g'ri.
lekin o'sha mundoq ko'rsangiz umidni fit deb o'tadi ketadi bo'ldi. A uni ichida qancha mehnat 20 ta 30 ta odam o'tirib 1 yil davomida ishlaydi. Bu mashaqqati og'ir. Menimcha kino ishlab chiqarishdan ham ko'ra multiplikatsiya sohasini mashaqqati og'irroq deb o'ylayman. Endi bu mashaqqatga nima deydi? Shunaqa mashaqqatga ega bo'lgan bu sohani yanada rivojlantirish uchun ikkigin mana bu yuqorida aytib o'tdim, O'zbek kino milliy agentligi tomonidan juda katta yaxshi rejali imkoniyatlar boshqa ochilmagan shu paytgacha eshiklar ochilishi boshlandi. Imkoniyatlar yaratib berishyapti. Nima texnikaviy baza. Va 3D yo'nalishida agar xabaringiz bo'lsa, O'zbek multfilm studiyasida 3D yo'nalishida hali birorta film qilinmagan edi. Yo'q. Hammasi ekrandagi berilayotgan multfilmlardan ham bemalol ko'rishimiz mumkin. Ko'rishimiz mumkin, lekin men O'zbek multfilm bor, xususiy studiyalar bor. Xususiy studiyalar tomonidan 3D yo'nalishida juda ko'p multfilmlar ishlab chiqarishdi oxirgi payt. Lekin aynan O'zbek multfilm tomonidan mana 3D yo'nalishi bo'yicha yo'q edi. Nimaga yo'q? Bu uchun katta texnikaviy baza kerak. Juda ham kuchli xususiyatga ega, juda kuchli parametrli kompyuterlar kerak, planshetlar kerak-da mana. Keyin render firma degan narsa bor, qilingan mahsulotni renderga qo'yiladi. Hozirgi bu texnologiya bilan masalan 1 minutlik narsani 3 oy, 4 oy render qilinadigan bo'lsa, zamonaviy texnologiya bilan masalan 1 hafta, 2 haftada render qilib, render firmadan chiqazib olish mumkin. Mana endi xudo xolisa, mana shu rejalar tuzildi. Ushnaqa kompyuterlar bilan ta'minlanyapti. Mana xudo xolisa yangi texnologiyalar keladi. Albatta yangi texnologiya kelgandan keyin o'sha 1 yilda qilish kerak bo'lgan ishimizni texnologiyani kuchini evaziga 6 oy, 8 oy yoki 7 oyda qilib topshirish imkoniyati bo'ladi. Bu degani производство ko'payadi, ishlab chiqarish ko'payadi va tezlashadi. 20 ta odam shu paytgacha 1 yilda bitta multfilm qilish kerak bo'lsa, endi 20 ta odam bu texnikalar bilan 3-ta, 4-ta mahsulot chiqarib bera oladi. Buni o'zi mana shu qadamlarni o'zi juda katta hozir anaqada. Yutuqlarimizdan biri shu bo'ladi. Xalqimizda yaxshi gap bor. Ishqiroling soz bo'lsa, mashaqqating oz bo'lar deyshadi. Agar mana shu hozirgi zamon talablariga javob beradigan texnologiyalar keladigan bo'lsa, mana shu multiplikatsion bizning O'zbek multfilmlarimiz ham yoshlarimizga, bolajonlarimizga yoqsa yo kerak bo'lsa, chet eldagi bolajonlar ham bizni multfilm qahramonlarini tomosha qilsa, biz bundan mamnun bo'lgan bo'lardik va mana shu soha vakillari uchun ham bu juda katta yutuq bo'lgan bo'lar edi, to'g'rimi? Albatta, albatta. Biz albatta kutamiz mana shunday natijalarni. Va Odilxo'ja, keling endi aynan mutaxassis sifatida mana shu multfilmlarning bolalarimizning tarbiyasidagi ahamiyati haqida ham gapirib o'tsangiz. Bu o'zi multfilmni aynan nuqtasi bo'ladi. Maqsad shu. Chunki o'sha dunyo psixologiyasida xabaringiz bor, bolani 12-14 yoshgacha bo'lgan vaqt ichida o'sha bolaga berilgan har bitta informatsiya, ma'lumot keyinchalik uni 14-12 yoshdan buyog'iga bo'lgan davrda xizmat qilib aniq qiladi. Hattoki sizni hayron qoldirishi mumkin 5 yoshgacha berilgan tarbiya axborot uni umri oxirigacha kuzatuvchi axborot bo'ladi. Bo'ladi-da. Endi bu multfilm uchun shunaqa ma'no, endi men o'zi umuman fikrim shunaqa, butun dunyo ham shunaqa deb o'ylaydi. Shunaqa bir urug'i hozir bizani mahsulotlarimiz orqali bolani ongiga ekib qo'yish kerak. Ertaga u urug' katta bo'lganda juda qalin, sinmaydigan zo'r daraxt bo'lishi kerak, mevalar beradigan, odamlarga bir ani o'zini foydasi tegadigan zo'r daraxtga aylanadigan darajada mana shu urug'i shu mahsulotlarimiz orqali ikki qo'shimizga kerak degan. Odilxo'ja, bilasizmi, hozir o'zingiz va sizning soha vakillari uchun juda ham katta mas'uliyatni ta'kidlab o'tdingiz. Demak, bizning kelajagimiz qanday bo'lishi, bizning millatimiz, xalq sifatida dunyoga qanday tanilishi bizni hozir sizning multfilmlaringizni tomosha qilayotgan bolajonlarga bog'liq ekanligini alohida ta'kidlab o'tdingiz va albatta sizga mana shunday mas'uliyatli butun bir xalqning, millatning taqdiriga bog'liq bo'lgan bir jarayonda albatta sizga omadlar tilaymiz. O'ylaymizki, bizni eshitib turgan mutasaddi tashkilotlar, kerakli rahbarlar sizni eshitishdi va bu sohaga ham kerakli e'tiborni berib, yuqorida siz ta'kidlab o'tgan ish qurollari bilan sizlarni ta'minlashgandan keyin biz ham bemalol sizdan natijalarni talab qilishimiz mumkin bo'lar ekan. Odilaga, sizga katta rahmat, salomat bo'ling. Hali aytib o'tganimizdek, sizning sohangizda ham bizning umidlarimiz juda ham ko'p.
ve bolajonlarımız ham kutib qolishdi. Yaxshi o'zbek qahramonlari, o'zbek ertaklarini multfilmda tomosha qilishlarini biz chindan xohlagan bo'lar edik. Sizga katta rahmat, rahmat ijodiy ishlaringizda muvaffaqiyatlar tilab qolamiz. Bo'linglar, salomat bo'linglar, charchamanglar sizlar ham. Salomat bo'ling. Rahmat, ishlaringizga omad. Rahmat, rahmat. Va azizlar, mana yana bir haftaning so'ngiga ham yetib keldik. Oyda Hayot Live dasturi o'laroq. Demak, biz hafta davomida siz azizlarga hayotingizda qo'llashingiz va uni oydinlashtirishingiz uchun yordam beradigan ko'plab tavsiyalar, foydali maslahatlar va ibratlarni ko'rsatishga harakat qildik. Donolar aytmoqchi, vaqt oldinga qarab harakatlanaveradi. Biz esa turgan joyimizda qotib qolmasligimiz, zamondan, vaqtdan orqada qolmasligimiz har birimizning o'zimizga bog'liq. Shunday ekan azizlar, har kuni erta tongdan uyg'onib, bugun men nimalarni reja qildim, kun oxirida o'zimga hisobot berganimda o'zimning vijdonim oldida uyalib qolmaymanmi degan savolni bot-bot o'zimizga berib turaylik. Qadrli teletomoshabinlar, biz dushanba kungi dasturga qadar xayrlashamiz. Dam olish kunlaringiz maroqli o'tishini biz chin ko'ngildan xohlaymiz. Sog'lik salomatlikda dushanba kuni ko'rishni orzu qilamiz, niyat qilamiz. Hurmatli muxlislar, karantin qoidalariga qat'iy amal qiling. Albatta, karantin choralari yumshatildi, lekin karantin tugadi degani emas. Shunday ekan, qonun qoidalariga qat'iy amal qiling. Niqoblarni taqib yurish, qo'llarni tez-tez dezinfeksiyalash, ijtimoiy masofani saqlash kabi qoidalar hammaga yod bo'lib ketgan, lekin bunga amal qilish kerak. O'zingizni ehtiyot qiling. Sağlık salamatikte görüşkünce aman bulayım. Salamat bulayım.